Yok. Kimdir bilen adaştırdı şekilli xolajon. Oy oy yok. Uzur kechirasiz. Uzur. Gap yok. Kim bu? Bolam. Haydi mi bu? Haydi ketaylik bu yerdan. Meni tanidingmi? Meni tanidingmi? Ha! Bola! Qana qilib? Toba. Qana qilib bunday o'qadi ish mumkin ha? Qana qilib odamlar shu narsani piyishadi ey? Toba qildim. Dadangga aytib beraman. Itsiz ituri oyi. Men baribir hali bir siz aytgan odamga turmushga chiqmayman. Tushundingizmi? Namuncha allama xalga cho'qlamasanglar. Ha endi ertalabdan sening o'qishga ketgan dadang kutyaptilar. Ha bu xotining choy tayyorlay demaydimi? Ha? Oy, qizumisiz? Ha uyda xizmatchi bor-ku. Oyjon haliga. Karima. Ha? Militsiya chaqir. Senga gapiryapman, 102 qil. Hop. Boshqa qorayni ko'rmay. Hey, ketdingan, ketib qolmaysizmi? Keting, keting bu yerdan. Ketaching, ketaching. Sen bilan quda bo'lgan kunimga ming la'nat. Hali qarab tur. Qaytadi, hammasi uchun javob berasan. Men shunday qoldirmayman. Muzlatgichlar ham ancha o'zgarib ketibdi-a, dada. Hmm. Oldinlari bu yerda hech narsalar bo'lmasdi. Ancha katta bo'pti-da. Ha. Endi o'g'lim, nimasini aytasan? Biznes shunaqa narsa. Har doim izlanishda bo'lish kerak. Hmm. Yangilik qilmasang bo'lmaydi. Hozir zamon tezlashib ketdi, o'g'lim. To'g'ri aytasiz. Dada, haligi eski xudoyingiz Bahodir aka bilan hali ham sherikmisiz? Ha, boshqa kim bilan bo'lardi bu ish? Singling rahmatlini to'y kuni bir shartnomaga qo'l qo'yganmiz. Endi quda bo'lsak, oilamiz ham, biznesimiz ham mustahkam bo'ladi deganmiz. Afsuski, singling bu kunlarni ko'rmadi. Peshanasida bor ekan. Dada, to'g'risini aytsam, men haligacha tushunmayman-da. Nima sababdan siz hali ham singlimni azoblab, o'zini o'zi qiynab o'ldirishgacha majbur qilgan odamlar bilan ishlaysiz? Bilasanmi, o'g'lim? Birinchidan nima bo'lgan taqdirda ham Bahodir bilan men shartnomani imzo olmayman. Bu shartnoma 10 yilgacha tuzilgan. Hujjatda shunday joyi bor, o'g'lim. Oilaviy mojaro, shaxsiy narsalarni-chi sabab qilib ko'rsatib bo'lmaydi biznesda. Faqatgina men yo Bahodir bo'lsagina ana o'sha shartnoma buzilishi mumkin. Tushundingmi? Ha. Endi ikkinchidan singlingni ular o'ldirmagan. To'g'ri, qaysidir ma'noda sababchi bo'lishgan. Dada, nima bo'lgan taqdirda ham ehtiyot bo'ling deyman-da. Hammaga ishonmang. Bunaqa odamlarga ishonib bo'lmaydi, dada. Bahodir-ku bo'lgan ishlardan pushaymon. Hatto o'z xohishi bilan mana shu biznesni menga topshirmoqchi bo'ldi. Lekin men uni xohlamadim, o'g'lim. Xotinichi. Kunora uyga kelib, uyimizda janjal qilsa, bolamiz salla qamatgan salla desa. Manimcha aqldan ozgan ko'rinadi bu ayol. Mayli, qo'y o'g'lim. O'tgan kunni eslamaylik. Yangiliklar ko'p. Men senga hali yana boshqa joylarni ko'rsatishim kerak. Ha, shunaqami? Mayqara. U kinda xavrab turasanmi?
Onu hali beri Yevropadan kelish niyati yo'q shekilli. Gaplashib turibman. 2-3 oyda kelaman degandi lekin. Yaxshi o'g'lim. Qavrab turgan, xo'pmi? Xo'p, qalay uyni qatasan. Baribir mendan keyin shu ishni o'g'lim, sen o'zing boshqarasan. Kelishdimi? Qani yur endi. Dadajon. Ha, nimasini aytasan? Hozir hamma shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa. Voy. Voy. Nargizmi? Ha, Nargiz. Taksidami? Voy. Voy. Nima qilib yuribdi? Voy, Nargiz. Qalaysizlar? Ha, tinchlikmi? Yaxshimisizlar? Nima balo? 2 kundan beri taksida qatnayapsan. Mashinangga nimadir bo'ldimi? Telefoningni ham umuman ko'tarmayapsan. Sindim. Oyim hamma narsamni olib qo'ydilar. Umuman berish niyatlari ham yo'q. Mana ularga bo'yin ekkim kelmayapti. Nega o'zi tinchlikmi? Ana o'sha aytgan. Bolaga yerga tegmagunimcha hech narsamni bermasmishlar. Yaxshi ish bo'lmapti. Endi nima qilmoqchisiz? Bo'ldi, siqilma. Bugun Zuhraning tug'ilgan kuni. Kechasi yangi ochilgan klubda nishonlar ekan, boramizmi? Bilmadim. Atak boraveramiz, farqi yo'q. Jon deb borardim-u, mana darsim bor. Mayli, sizlar boraveringlar bo'lmasa. Borsang yaxshi bo'lardi. Borsang nima bo'ladi? Yo'q, boshqa safar. Bo'pti. Keting unda, kirilchi kech qolmaylik. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Aldamasam kerak. Qo'rqib ketganida menga yopishib shantaj qilishni boshladi. Tovba. Shuncha yillasha bilmagan ekanman. A nega unda isbotlab bermading? Senga tuhmat qilishsa ham indamay qarab turdingmi? Qanday qilib isbotlayman? Menga kimdir ishonarmidi? Shuncha yil turgan xonadoshingga ishonarmiding yoki kecha kelgan qizga ishonarmiding? Dugonam bo'lib turib, mana sen ham ishonmayapsan-ku. Nimani isbotlayman? Men u ma'noda aytmadim. Men senga ishonaman. Qolganligi isbotlash kerak dedim. Men hech kimga hech narsani isbotlashga majbur emasman. Xudo ko'rib turibdi. Bundan keyin bloger opanikida turaman. Baribir omadli qizsan-de. Bu hali omad keldi degani emas. Bilasanmi, men shu blogerdan qancha narsani o'rganib qo'ydim. O'zini yaxshi ko'rishni, birovning fikriga qiziqmaslikni, o'zini o'zi xursand qilib yashashni. Odamlar ham unga ergashadi. Gapirma. U Bobli'da Instagram yurg'izishi. Men ham kelajakda o'z uyim, mashinam, sevgan ishim bo'ladi. Keyin hammaga ko'rsataman. Meni mensimaganlarga ham. O'zimni baxtli ko'rsatib, odamlarni ichini kuydiraman. Voy, bo'rto. Nima bo'ldi senga? Nozik kino uyalchan qizding-ku? Hayot ko'zimni ochyapti, o'rto. Katta bo'lib fikrlashni o'rgandim. Odamlarga qancha o'zingni boy, baxtli ko'rsatsang, seni ortingdan shuncha ergashishadi, hurmat qilishadi. Qattiqroq uchurgin. Qo'rqarding-ku oldin. Hozir qo'rqmayman. Qalay bo'ldi? Yeb yotsa. Ishlamay.
kaltining san og'zi. Senga ham mazade. Yiysan, yotasan. G'am yo'q, tashvish yo'q. Ishlay demaysan. G'irtdek xursand endi san ham. Bo'pti. Hali boy bo'lib ketsam, senga o'zim chotga qafas olib beraman. Paka shotda yashab tur. Bo'ran senga shu ham. Menga qiyinda, og'ayni. Og'ayni. Hamma tashvish menda. Kelajakni o'ylashim kerakmi? Oilani o'ylashim kerakmi? Ishli desam, do tuzroish ham yo'q. Soqqa qilish kerak, soqqa. Anu kuni qo'shnimiz kafeda ishlaydigan Ahmad aka bor-u? Menga yordamchi bo'lgin dedi. 6 million oylik beraman dedi. 6 million ham pulmi hozir, ha? Biznes qilish kerak-da, biznes. Hali 6 million dollar topaman. Chotki biznes qilishim kerak-da. Qo'shlandasidan dota. Oy-ey. Mazzami sizga, a? Ha, oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalay, yaxshi kirdim. Kiring, kiring, kiring. Yo'q, shu yerda turgim kelyapti. Oyog'im. Oyi, kira qolsangiz uyga. Charchagan dursiz. Kunni qarang issiqligini. Bo'ldi, oyog'ingni o'q kuyib ketadi. Ay. Ey. Chakishini onam bilmaydi deb o'ylaysan-a? Menga qara, allaqachon bilganman. Bunaqa noma'qul odatlaringni yig'ishtirgin. Shundaymi? May qara, o'zi qachonsan ish topasan-a? Qachongacha bunaqa bezdelik bo'lib yurasan? Oyi, bo'ldi qiling. Nasib qilsa topib qolaman. O'zi hozir biznes plan qilib turdim, oyi. Ey bola. 30 ga qarab ketyapsan. Hali bunda tayinli ishing ham yo'q, ha? Qachon so'rasa, biznes plan qilaman. Zo'r g'oyam bor deb bir narsalarni gapirasan-ki? Oyi, bo'ldi, iltimos. O'zingizdan gapiring, qalay, charchamadingizmi? Anu boylarni hayoti qalay, boylarni? Boylarni uyda nima gaplar, ha? Maza bo'lsa kerak-a ularga, ha? Bir kuni ananas mango qilib, ha? A boylarda nima gap bo'lardi? Ularga maza yashab yurishibdi. Ha, ularingiz yashayapti-da, yashayapti. Hamma bolalari boyman demasdan ishlab yuribdi. Katta o'g'li ham keldi mana uyga. O, zo'ru. Bir yildan beri umuman ko'rmagandi. Ota-onasi bilan tortishib qolgandi va nihoyat qaytib keldi uyga. Esingda bo'lsa aytib bergandim-u? Ha. Esimda. Ha, o'sha o'g'li qaytib keldi. Otam, onam deb. Ha, chaqaloqli ham bo'pti. O, yaxshi. Farzandli bo'lgan bo'lsa zo'r. Nimasi zo'r? A? Endi shu yerda yashar ekan. Voy, uni siyam mayli. Bu yog'ini eshit. Xo'sh. Bir kun to'satdan eshitib qoldim. Senga aytsammiki, aytmasammikin deb turgan edim. Nima gap? Doniyor xotini bilan xonasida gaplashib o'tirishgandi. Voy, eshitib qotib qoldim. Voy, o, nima bo'ldi shunchalik? Chaqalog'i o'ziniki emas ekan. Nima? Axlatxonadan topib olishgan ekan. Serious.
qanaqasiga bola axlatda yotadigan narsa emas-u. Aniq eshitdingizmi? Tinni eshitdim. Ha, ular bu sirni Adolat xonimdan yashirishyapti. Agar Adolat xonim bilib qolsa, ularni uydan haydashi aniq. Kelinni ham oldin bolasi bo'lmaganligi uchun hech chiqishtirmagandi. Doniyor o'shanchinam uydan olib chiqib ketgan edi. Mana, oradan bir yil o'tib, farzandli bo'ldi. Keyin qaytib kelishdi. Lekin ota-onasi rosa aldadida. Ota-onasi ham unga ishondi. Tak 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 tak. To'xtang, qarang. Ular ko'rib qolmadimi sizni? Voy. Yo'q, Menga qarang. Oyi. Biz bundan foydalansak bo'ladi. Chotki plan bor. Obbo, yana plan deydi-ya. Yo'q, to'xting, eshting, eshting. Eshting. Xullas. Haqiqat yuzaga chiqishi uchun ozgina vaqt qoldi. Tez kunda el yurtga sharmanda bo'lasiz va barcha qilmishlaring oshkor bo'ladi. Bir kun bola sizlarniki bo'lmaydi. Yana bir bor xayrli tun, mana asallarim, jonkalarim. Mandan hamma so'raydi. Direkt mana shu savollarga juda ham to'lib ketdi. Buni javobini bugun bermoqchiman. Mana shu profildan pijamalarimni olaman. Qareylar, qanaqa zo'r pijamalar oldim. Qizimga ham oqini zakaz qildim. Qareylar, mana bunisi menga juda ham yoqdi. Yarashdimi? Voy, qizlar. Ana endi eng muhim joyiga o'tamiz. Agarda siz eringizni o'zingizga rom qilishni istasangiz, men sizga maslahat bermoqchiman. Tavsiya qilmoqchi bo'lgan narsamni ko'rsataman. Hozir tayyormizlar ko'rishga. Qani? Mana. Agar siz buni uyatku. Sharmanda, nimalar deyapti? Bo'p turadi shunaqa. Sizga rom bo'ladi, qoladi. Pulini bersa boshqa narsani ham reklama qiladi bu. Qanday yarashdi. Bu kiyimda sizni ko'rdim. Biroq ko'rib qolsa nima bo'ladi? Uydan chiqqan. Erkak kishini ko'rib qolsa nima bo'ladi? Kechay kunduz faqat Sharmanda-ku, qo'yursang-chi. Mayli. Girdi kapalak bo'lib qoladi. Faqat atrofingizda yuradi. Xohlasangiz, mana bu qorasini oling. Yoki mana bu qizilini olsangiz bo'ladi. O'rta, erini jahli chiqmasmikan? Bu sevgi timsoli. Jahli chiqadi, bilasan-ku? Yana ham ehtirosli bo'lishni. Erini jirkib tashlaydi. Mana bu gipyurligini oling. Bechora eri, rosa yaxshi odam. Yaxshi ko'rganda farzandlarini o'ylab, uncha-munchaga janjal qilmaydi. Boshqa ayolga umuman qaramaydi, jonkalar. Ham erkaligini ko'taradi. Azizlarim, men sizlarga faqat yaxshisini tavsiya qilaman. Chunki o'zim ham erim bilan shu narsani sinaganman. Qiziq, farzandlari onasini bunaqa blogerligidan faxrlanarmikin? Romantik ayollar uchun mana shu profilni tavsiya qilaman. Bo'pti, ish qilaylik. Mana bu yerlarni tozalab, to'g'rilaylik. Ana yana o'zlari kelyaptilar, asallarim, jonkalarim. Yarashgandir kiyimchalaringiz bunga. Voy, oying olib bergan kiyim shumi? Lekin yomon yarashibdi. Lekin yomon o'zini olib yuradi. Ha, gapirma. Voy, yuzlardan buni kim kiyib kelsang bo'lar ekan. Ko'rardik biz ham. Yomon yurossanmi?
bo'ldi, gapiraverma. Ey bolalar, tinch qo'ysanglar-chi. Ey, ishing nima? Sizlar. Hoppa, ko'ramadik-da. Ha, mayli. Videoni ochib ko'raylik-chi. Mana buni qara. Yoshinar. Nima qilasan, hammani gapiga ahamiyat berib? Qo'yaver, odamlar gapiraveradi. Nima? O'qishda mendan boshqa odam yo'qmi? Nuqul meni ustimdan kulishadi. Nimaga unaqa deysan? Faqat sen ustingda emas, men ham ustimdan kulishadi. Sen o'g'il bolasan. Bo'ldi, yig'lama. E'tibor qilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xolisami, senga suv beraman. Mayli, sen boravergin. Men hozir boraman. Ro'molcha uchun rahmat. Tushunmaymanda, men shift xotinga umuman farqi yo'q, a? Ha, endi nima qipti? Uni ayollar ko'proq kuzatar. Shunga ayollarning kiyimini reklama qilayotgandir-da. Endi o'rta, boshqa narsa bo'lsa maylidi. Sen bilan men ko'rib turamiz-da. A, ko'rma bo'lmasam. Tag'in lentaga qo'yibdi-da. Любой erkak shuni xayolini buzatdi. Ha, endi o'zing buzuq bo'lganingdan keyin xayoling ham buzuq bo'ladi-da. Ha, ko'rma. O'zi aslida kayfiyatim ko'tarishni ko'raman. Jongalarim, asallarim deydi. Yoshiga yarashmaydigan gaplarni qilyapti. O'shanchun ham ko'rib kayfiyatim ko'tarilar. Xo'jayin qanaq qil bu xotinga chidaydi, hayronman. Bo'ldi qillaring. Hozir o'zi kelib qolsa, eshitib qolsa xafa bo'ladi. Ishni qilaylik undan ko'ra. Jonkalarim, asallarim. Mani sog'indinglarmi? Men bugun juda ham baxtliman. Sababi Arslonim bilan restoranga boramiz. Arslonim, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
ko'raychi. Qanaqa video olgan ekan? Eshitaman. Ey. Shu do'konda ayollar uchun kiyimlar sotarkan. Shu do'konga kirib o'tinglar desang bo'lardi-ku. Ey, shartmi-da? Men o'zimga oldim, qizimga oldim deb o'zingni ko'rsatishing. Obbo, tushmasangiz nima qilasiz aralashib? O'zimga oldim demasam yoki kiyib turib ko'rsatmasam, aha, auditoriya menga ishonmaydi dadasi. Ey, seni kallang ishlaydi bo'zi. A bitta shunga qancha pul berganini bilasizmi? A pul bersa hamma narsa qilaverasanmi? Oxirgi payt siz bir oyda ham shuncha pul topa olmayapsiz. Nima qilasiz talama qichitib? O'zingiz o'ylab ko'ring. Qachon oxirgi payt shuncha pul topdingiz? Siz o'zingizni bosib oling. Mani ishimga aralashmang. Xo'p, dadasi? Bo'pti. Ikkinchi liniyaga telefon bo'lyapti menga. Menga qara. Bo'ldi, kim gaplashamiz? Alo. Assalomu alaykum. Biz avtosalondan telefon qilyapmiz. Oy, eshitaman. Va alaykum assalom. Siz buyurtma qilgan mashinangiz keldi. Olib ketasizmi? Voy. Rostdan. Bugun kelib olib ketishingiz mumkin. Bugun o'zidami? Ha. Voy. Bo'ldi, men hozir boraman. Ay, voy, mashinam chiqdi. Madina! Madina! Ko, labi? Mashinam chiqibdi. Hozir tezda borib, unga bantik taqib, bir buket gul olib olib chiqish kerak. Lekin menga video olishga odam kerak. Xo'p, hozir men kiyinmashtiring. Yo'q, sen shoshmagin. Hozir bolalar bog'chadan keladi. Men bilan Sitora boradi. Ayt tezroq kiyinsin. Voy, mashinam chiqdi. Voy, zo'r kontent bo'ladigan bo'pti. Kiring. Mumkinmi? Nima gap? Haligi oxirgi atchotlarni olib kelgandim. Bu safar o'tgan haftaga nisbatan savdomiz ancha past bo'ldi. Tushunmayapman-da. Nimaga har hafta pastlab ketyapti? Agentlarni tekshiryapsanmi? Do'konlarni borib ko'ryaptim-u? Hammasini tekshirdim. Xo'sh. Do'konlarga kirishyapti. Yangilari chiqdi-yu. Sizlarniki ketmayapti, deyishyapti-da. Konkurentlarimiz reklamani bosib tashlashyapti. Do'konchilar, sizlar ham reklama qilinglar, viloyatdagilar ham ko'rishsin, deyishyapti-da xo'jayin. Ha, xo'p. Shunaqa deyapti ekan. Ha, sen surishtirmadingmi? Televideniya, marketing, SMM, internet degan narsalar bor-u, qancha ketadi? Surishtirdim, hisoblatdim. Xo'sh, endi xo'jayin bilasizmi? Boshlanishiga 20 ming, 30 ming bilan boshlab tursak bo'ladi. 20 ming, 30 ming? O'zi savdo pas bo'lsa, bu yoqda kredit bo'lsa, uni yopish kerak. O'zi oylikni zo'rg'a yetkazyapmiz-u. Qayerdan olamiz 20 ming 30 mingni? Mayli, buni keyinroqqa surib turamiz. Sen do'konchilarga aytgin. Aha. Ozgina paddesh yaqib tursin. Keyin reklamani ham bir amallarmiz. Shep, yetmagan gapim qolmadi. Shu anu hech bo'lmaganda shu kinemga aytib reklama qildirib tursak. Har qalay obunachilari ko'p deyman-da. Nima deysiz? Seni esing joydami? Endi keyinga erkaklarni soqol oladigan britvasini reklama qildirishim qoladi, a? Ha, endi tekin deyman-da. Bekorga boshqa narsalarni ham reklama qilyaptilar-ku. Shunga yaxshi bo'lar edi. Bor, keyin gaplashamiz. Xo'p.
Sağ olayım. Erkeklerin narsasını hatınımga reklama kıldırmayımmış. Lekin bu yolda o hohlagan narsasını reklama kılıp oturup diyor. Ey hanası. İşçilerini aldı diyem. Hormatımda yer bilen bitti kıldın ya. Haqiqat yuziga chiqish uchun ozgina vaqt qoldi. Tez kunda el yurtga sharmanda bo'lasizlar va jinoiy javobgarlikka tortishinglar ham mumkin. Eng yomoni, bola sizlarniki bo'lmaydi. Oyjon, cho'chib ketdim, sizmi deysiz? Taqillatib kirmabsiz, oyjon? Voy. Nima endi o'z uyimga taqillatib kiramanmi? Bir kama endi sizdek zot pastni aytganini qilishim qoluvdi. Oyjon. Nima bo'ldi? A? Sizda bet bormi o'zi, a? Kunni yarmigacha mana bu yerda to'nkarilib uxlaysiz. Yana indabey chiqib ketib, aylanib kelasiz. Uydagi xizmatni kim qiladi? Nima men o'lganmanmi? A mendan so'rab chiqsangiz bo'lmaydimi? Oyjon. Humoyinni kashasi tugagandi. Shunga chiqib kelgandim. Sizga aytaman desam qo'shninikiga chiqib ketgan ekansiz. Nima endi qo'shninikiga ham sizdan so'rab chiqaymi, a? Men ham fol ochishim kerakmidi? Qo'shninikiga chiqqaningizni qayerdan bilaman? Nima farqi bor? Nima o'zgaradi? Men tirik ekanman. Mendan beruxsat bu xonadonda bitta qush ham harakatlanmaydi. Sal oshirib yormadingizmi, oyijon? Voy. Bir dona barki ham Allohning iznisiz yerga tushmasligini bilardim-ku. Lekin bu uyda sizning izningiz bilan qush ham ucha olmasligini bilmasa kim? Voy. Kelin poshsha, tilingiz chiqib qoptimi, a? Nima? Bola tug'dim deb endi menga hamma narsa mumkin deb o'ylayapsizmi, a? Baribir seni zoting pastda yetimcha. Xudo biladi hali bu bolani o'zing tuqqanmisan yoki yo'qmi. Oyjon bo'ldi qiling. Jon ketaydi-yu. Nima xohlaysiz mendan? To'ydirib yordingiz. Shu uyni tashlab ketsam tinchiymanmi? Hech qachon. Bilib qo'ying, hech qachon ajrashmayman. Homtama bo'lmang. Oldinlari ketish, ajrashish niyatim bo'lgandir. Ana endi ham sizga qasd qilib ham ajrashmayman. Mana ko'rasiz. Endi hammasi butunlay boshqacha bo'ladi. Bu oilada men o'z qonunimni o'rnataman. Shuni bilib oling. Men o'g'lingizning qonuniy xotini ekanman. Demak, qolganlar kabi meni ham haq-huquqim bir xil. Kim qanday muomala qilsa, xuddi shunaqa javob oladi. Tushunarlimi? Nima gap, oyi? Nima bo'lyapti? Kelin, men sizga nima dedim? Shunchaki choyga chiqing demoqchi edim, xolos. Taqillatish esimdan chiqibdi, kelin bo'lsa. Shunga shuncha baqirish kerakmi? Nafosat? Tushunmadim. Tinchlikmi? Doniyor aka, siz noto'g'ri tushundingiz. Sen nega oyimga ovozingni baland ko'taryapsan? Yo'q, Doniyor aka, meni eshiting. Siz noto'g'ri tushunyapsiz, Doniyor aka. To'g'ri tushunishim kerakmidi? Sana shunaqa baqirganingni to'g'ri tushunishim kerakmidi? Yo'q. O'zingdan ketib qoldingmi? Yo'q, tiling chiqib qoldimi? Oya. Oya, shoshmay oya, xafa bo'lmang endi. Gap shundaki,
Maşinanı urup aldım. Uçakka senle kucu bari senle. Hemme şerayeti var. Bu ne dediğiniz dedesi? Man, eğer iyilik kılıç kolizden kiyemezse, hiç bu zamanki halak vermeyin. Uzum eplav olamam. Uzu okur gibi topuşuzu tayini yok. Ondan sonra mani videolarımda çıkıp durayım. Man uzum topu etken polizden sizge köprak pul veremem. Nukul restoran, telefon, iş. Biz bilen umuman hiç kimde işi yok. Vay, hayatımı çırali korsatsam. Bunu nimasi yaman? Hey, men senge bu işini, ya ki mene bu hobbini taşıdıma yapman. Bolların, kaçan anam telefondan vaxt acıratıp, bizge yem kararken deydi. Kız bolan çıklaş bilen terbiye kılıp bulmaydı. Var indi. Qayerdan bo'lsam topki endi. Yaxshi joymi kim? Qolganlar ham kelishyaptimi? Ha, hozir kelishyapti. Ha.